Ayollar kuchli bo'lib ketdi, kuchli bo'lib ketdi. Qaysi ayol o'zi xohlab kuchli bo'lib ketibdi? Qaysi ayol yoshligida orzu qilar ekan, "Man kuchli bo'laman katta bo'lganimda, erkakni sindiraman, yanchib tashlayman", der ekan? Qaysi ayol? Kuchli bo'lib ketayotgan bo'lsa, unda oxirgi variant shu bo'lib qolgan bo'lyapti. Kuchli bo'lib ketgan bo'lsa, unda boshqa yo'l qolmayapti. Ya nima qilsin, yashamasinmi? Taslim bo'lib o'lib ketsinmi? Har bitta insonni ich-ichida bor yashab qolishga bo'lgan xohish. Ha, bu narsani erkakdan ololmayotgandan keyin, afsuski, ishga chiqishga majbur bo'lyapti, pul topishga majbur bo'lyapti, uyga kech kelishga majbur bo'lyapti. Bolalariga qarab o'tirsinmi, "Man aldandim yoki ishonib qoldim, endi ochlikdan o'lib ketamiz", deb nima qilsin? Nima taklif bor? Muammo faqat ayollar kuchli bo'lib ketayotganda emas, erkaklar ham kuchsiz bo'lib ketayotganida. Mas'uliyatni oladigan erkaklar kamayib ketayotganida, ayollarga o'xshaydigan erkaklar ko'payib ketayotganida, rollar almashib ketayotganida.